Yangi Honor X7 D smartfoni bilan tanishing. Kuchli, bardoshli va zamonaviy dizaynga ega smartfon. 677 dyuymli 120 Hz ekran silliq harakatlar va tiniq tasvirlarni kafolatlaydi. 108 megapikselli kamera har bir detalni tiniq suratga oling. 6500 mAh batareya 2 kun quvvat. Ushbu smartfonimizni xarid qo'lishingiz uchun yana bir asosiy sabab: ushbu smartfon qo'lingizdan tushib ketgan yoki suvga tushgan taqdirda ham hech qanday muammosiz bemalol ishlatishingiz mumkin. Hozir biz buni suvga solib sinab ko'ramiz. 3, 2 va 1. Mana, smartfonimiz ko'rishingiz mumkin. O'rtacha 10 sekund ushlab turamiz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ko'rishingiz mumkin, smartfonimiz suvdan chiqqandan keyin ham ishlaydimi, sinab ko'ramiz. 1, 2, 3. Wow, gap yo'q. Mana, sensorlar ishlayapti. Unday muammosiz, hech qanday muammosiz bemalol suvda ham ishlatishingiz mumkin. Ushbu smartfonimizga hoziroq chegirma narxida atigi 2 021 000 so'mga hoziroq buyurtma bering. Buyurtma berish uchun ekrandagi raqamlarga yoki alo.saytiga kirib onlayn buyurtma berishingiz mumkin.